Ha, dilosay eshitadi. Ha. Yo, bizanki yumshoq qey. Ha, tikamiz. Ha, tikamiz. Ay, yo, biz unaqa narsa tikmaymiz, opajon. Ha, doktorlar murojaat qilasiz unaqa qilib. Ha, bo'pti, xo'p. Ha, ustoz kim ekan? Ko'rmaysanmi, bittasini bosh yorildi, o'shani tikasizmi deydi. Wow! Singlim ish qilib adashmayapsizmi? Aniq sizgami dush ko'ylak? Ha, menga. Qalay, yarashdimi? Wow! Gap bo'lishi mumkin emas. Singlim qo'mati shunaqa chiroyli bo'lsa ham, milliylikni yaxshi ko'rar ekansan, milliy ko'ylaklar sev ekansan. Yo'q, aka, men o'zi blogerman. Gostinitsam reklamasiga bahorga aksiyaga chegirmagan. Mana shunaqa ko'ylakda chiqishim kerak edi. Majburman. Unaqa bo'ladigan bo'lsa, bu kiyim emas, u kiyimni kiyib chiqing. Bu bilan klient chaqira olmaysiz. Biznesni u bilan rivojlantirasiz. Ko'ring. Ya onajon, bu ko'ylakni men tikkamni kimdir bilib qolsa, aniq meni qarg'ab o'tadi. O'lib ketsam murdasha, o'lib ket deb aytadi. Chixon, qaraysan? Hazilkash. Nima gap? 2 metr paplin oldim. Men shuna ikkita uzun chiroyli ko'ylak yasab ber. Jinnimisan? Bitta materialdan senga qanaqa qilib ikkita uzun ko'ylak tikib beraman? Turishingni qara. Laqillama. Men buni qilib tortsang bo'ladi. Oho, g'ijdovnikimi deyman? Ha, qayerdan biling? Cho'zilishini qara. Yoniga vishib ko'ramizmi? Ha, конечно. Yur o'lchaymiz. Yur. Voy, nima ko'chada o'lchayapsan? Ichkariga sankirsang boshqa odam siqmayapti, jim tur. Ozg'incha. Dugona men bitta xozmakka borib kelmasam bo'lmaydi. Bu metr bilan sen o'lcha olmayman. Bu gaplarni semiz demoqchimisan? Yo'q, metr kichkina demoqchiman. Bo'ldi, 3 kundan keyin bemalol kiyaverasan, olib ketsan ko'ylagingni. Hay, menga qara. Men buni xilpirab turgan bo'lmasin ko'ylagim. Tarrang chiroyli figuramga mos qilib tik, tushundingmi? Menga tikishni o'rgatma. Fotografiya keldi-ku. Fotografiya men oldimga qaysi shamoli o'chirdi? Kiyimlarimni boshqa tikuvchiga beruvdim, buzib qo'ydi. O'shaning uchun sizga to'g'irlatgan olib keldim. Nima? Sen hali boshqa tikuvchiga tiktirib Dirishaka, men tushuntirib beraman hozir sizga dirishaka. Bo'ldi, qiling davomman. Bo'ldi, yig'lamang. Nima boshqalarga tiktirib yuribsan? Bo'pti, bundan keyin umuman boshqalarga kiyim tiktirmayman. Qarang, sizga iPhone olib keldim. Qayerdan olding? Oson nasiyadan boshlovlarni qilib, imенно siz uchun oldim. Kechira qoling endi. Bo'pti, kechiraman, lekin bundan keyin umuman boshqalarga kiyim tiktirmaysan. Xo'p bo'ladi, dadoshim. O'zimni fotografiya